Bekorga aytmadim, 2026-yilda rangi bilan trend bo'lishga turayotgan Aurora ko'ksaroy deb. Buni ikkita fakti bor. Nimaga? Chunki hamma odatiy seriya ko'ksaroylar ko'rib yurib, ko'zi o'rganib qolgan va mana bunday yorqin rangni ko'rish juda ham ko'pchilik xohlagan ekan. Hozirgi kunda ham kelib turgan aksariyat klientlarimiz aynan mana shu mahsulotlarimizni xarid qilishyapti. Albatta, bu fason, boshqa fason, lekin aynan mana shu rangdan qilib beringlar deyishyapti. Hozir kelayotgan Auroralarimiz Xitoy zavodidan chiqyapti va polirovkasi taraflama ham juda ham ideal, bilezklari yaltiragan. Buni ko'rgan klientlarimiz aynan biz bobida deb olishyapti, ko'rishingiz mumkin. Juda ham ko'pchilikchilikka ana shu fasonimiz ham juda yoqdi, ko'rishingiz mumkin. O'zi ham neobычный narsa bo'lgan, alhamdulillah. Qilayotgan ishlarimiz va qo'yayotgan videolarimiz ko'pchilikka manfaat deyapti, xursand bo'ldik, xudo xohlasa. Bu fasonimiz ham boshqacha bo'lgan, ko'rishingiz mumkin. Dila fasonimiz. Bunisi high-tech, oddiyroq fason, ko'rishingiz mumkin. 450 ming so'm metri, 280 ming so'm metri. Agarda siz ham xonadoningizga mana shunday yarim tayyor sopil mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol pastki raqamlarimizga aloqaga chiqing. Bizni sahifamizni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta obuna bo'ling.